Assalomu alaykum. Efirda poytaxt informatsion dasturi. Jadidlar, milliy o'zlik, istiqlol va davlatchilik g'oyalari. Poytaxtimizda ayni mavzuda xalqaro ilmiy anjuman bo'lib o'tmoqda. Konferensiyada turli xorijiy davlatlarning turkologlari, jadidchilik davrini o'rganayotgan olimlar ham ishtirok etishmoqda. Turma, yugur. Tinma, tirish, bukulma, yuksal. Abdurauf Fitratning ushbu qisqa, ammo jo'shqin va da'vatkor fikrlari orqali jadidchilik harakatining g'oyasi, maqsad va vazifalarini anglash qiyin emas. Ilmiy konferensiya jadidchilik harakati namoyandalarining hayoti, ijodi va taraqqiyparvar g'oyalarini o'rganish va tatbiq etishga qaratilgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Anjumanda jadidlarning ilmiy va madaniy merosi, ularni o'rganish hamda hayotga keng joriy etish bo'yicha olib borilayotgan tadqiqotlar haqida fikr almashildi. Şu aniq bo'ldiki, jadidchilik harakati bu tariximizda fenomen tarzda aks etdi. Ularning intellektual salohiyati juda ham yuqori bo'lgan. Bilimi juda ham yuqori bo'lgan. Buni u millilik bilan va din asoslarimdan birlashtirishgan. Mana hozir mehmonlarimiz ichida ham masalan Adib Xalidni kitobini keltirishimiz mumkin. Juda ham qiziqish katta. Men o'ylaymanki, jahon standartida biz ham ishlashimiz kerak, ular bilan bu olimlar bilan muloqot qilishimiz kerak. Albatta, qanaqadir yagona xulosalarga olib keladi bu konferensiya. Qayd etilganidek, jadidlarning keng qamrovli faoliyati, ular tomonidan ilgari surilgan g'oyalar bugun ham qadr-qimmatini yo'qotmagan. Konferensiyada so'zga chiqqanlar harakat g'oyalarining ilm-fanda tutgan ahamiyati, yurtimiz va dunyo tamadduni rivojidagi o'rniga alohida to'xtalishdi. E'tiborlisi, jadidchilar faoliyati, ularning ilmiy merosi faqat mamlakatimiz tarixchilarini emas, balki xalqaro miqyosdagi ilm kishilarini ham jalb etmoqda. Bugungi kunda Qozog'iston, Tojikiston, Turkiya, Rossiya, AQSh, Germaniya, Yaponiya va boshqa mamlakatlardan taniqli olimlar bu yo'nalishda tadqiqotlar olib borishmoqda. Men Amerikalikman. Men o'tgan kunlar ingliz tiliga tarjimon keldim. O'tgan kunlar tarjimon kelganimda Abdul Qodirning kelari mening shaxsiy fikrlarim o'xshaydi. U mening hayotimga eng katta ta'sir bergan. Chunki u o'zbek yozuvchi emas, u dunyoning adabiyotlar shug'ullanadilar, yozgandilar. Men o'tgan kunlar 5 yil, taxminan 4 yildan oldin Amazonda bosib chiqqan. Lekin mening o'qam shahar New York Cityda bir kun kech kurundam. Mark, sizning ishingiz hozir o'qiyapman. Siz eng mashhur ish keldingiz. Tabrik Lehman deb aytdi. AQShda hammasi odamlar biznes bilan, politika bilan shug'ullanadigan odamlar. Lekin men ishonamanki, adabiyot, ayniqsa adabiyot, bir xalqning ruhini ko'rsatish mumkin. Farq adabiyot, musika, san'at, sizlarning ruhingiz boshqasi chet ellarga ko'rsatish mumkin. Jadidlarning ma'naviy ma'rifiy qarashlari ma'rifat targ'ibotida asosiy vositalardan biridir. Shuning uchun ham o'zbek jadidlarining ilmiy va ijodiy merosi bugungi avlod tarbiyasida muhim o'rin tutadi. Biz albatta bugungi kunda yoshlarimizga mana shu ajdodlarimiz haqida gapirishimiz kerak. Mahmud Xo'ja Behbudiy, Munavvar Qori deymiz, keyin Isoxon Ibrat, Abdurauf Fitrat, Abdulla Qodiriy va boshqa jadidlarimiz. Qarangki, bularning o'sha davrdagi ma'rifatparvarlik faoliyati nafaqat bu Turkistonda, balki butun jahonda ham tarqalgan edi. Shuning uchun bu konferensiya bugungi kunda nihoyatda dolzarb. Bu konferensiyaning maqsadlaridan biri, hali aytganimdek, bugungi kunda yangi tadqiqotlar bilan bir-birimizni tanishtirish. Konferensiya o'z ishini yalpi sessiyalar ko'rinishida davom ettirdi. Unda o'zbekistonlik hamda chet ellik taniqli olimlar, tarixchilar, jadidchilik harakati, ularning ijtimoiy siyosiy faoliyatiga oid ma'ruzalar bilan ishtirok etishdi. Anjuman o'z ishini davom ettirmoqda. Masuda Somiddinova, Jahongir Muhammadjonov, poytaxt. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasida Markaziy Osiyo Janubiy Koreya strategik muloqoti, o'zaro manfaatli hamkorlik istiqbollari mavzusida forum bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz Shahnoza Samandarova lavhasida.
Markaziy Osiyo mamlakatlari va Koreya Respublikasi geografik jihatdan bir-biridan uzoq, ammo taraqqiyot yo'lida maqsadlari mushtarak davlatlardir. Prezident huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasi mezbonlik qilgan mazkur forumda mamlakatimizdagi Markaziy Osiyo davlatlari diplomatik korpus vakillari, Koreya Respublikasidan ekspert va tahlil markazlari xodimlari ishtirok etdi. Unda o'tgan davr mobaynida energetika, infratuzilma, avtomobil sozlik, qishloq xo'jaligidan tortib atrof muhitni muhofaza qilish, ta'lim, fan va innovatsiya, sog'liqni saqlash va turizmgacha bo'lgan sohalarda samarali hamkorlik yo'lga qo'yilgani ta'kidlandi. Shu bilan birga Markaziy Osiyodagi hozirgi vaziyat, iqtisodiy hamkorlikni yanada rivojlantirish istiqboli, tomonlar o'rtasidagi madaniy gumanitar muloqotni kengaytirish yuzasidan atroflicha fikr almashildi. I'm pleased to be here as a member of delegation. Koreya delegatsiyasi vakili sifatida uchrashuvda tilga olingan fikrlardan kelib chiqib, Markaziy Osiyo davlatlari bilan iqtisodiy aloqalarimizning mavjud darajasi 6 davlat hamkorligi va barqaror rivojlanishini ta'minlaydigan ulkan salohiyatning kichik bir qismi deya ayta olaman. Muhokamalar jarayonida turli tashabbuslar va takliflar ilgari surildi. Albatta, ko'p tomonlama sheriklikning hali foydalanilmagan zaxirasi juda ko'p. Undan foydalanish uchun yaratilayotgan qulay shart-sharoit Markaziy Osiyoda kelgusi yillarda erishiladigan ijobiy yutuqlarga munosib hissa qo'shadi. Biz Markaziy Osiyo davlatlari bilan turli yo'nalishlarda hamkorligimiz rivojlanib borayotganidan juda xursandmiz. We believe that we can improve the cooperation between the different countries. Uchrashuvda ta'kidlanishicha, Koreya Respublikasi va Markaziy Osiyo mamlakatlari ochiqlik, ko'p qirrali va o'zaro manfaatli hamkorlikni rivojlantirish tamoyillari tarafdoridir. Tashqi iqtisodiy aloqalarni diversifikatsiya qilish, jahon miqyosida ishonch va hamkorlikni mustahkamlash kabi umumiy maqsadlar davlatlarning bir-biriga yanada yaqinlashishiga xizmat qiladi. Koreyaning salohiyati va Markaziy Osiyo davlatlarini bor imkoniyatlardan foydalangan holda ikki tomonlama hamkorlikni rivojlantirish uchun bizga qanaqangi imkoniyatlar ochilyapti? Mana shu masalalarni ikki mintaqa mamlakatlari ekspertlari va mamlakat yetakchi tahliliy markazlarining xodimlari ishtirokida muhokama qilindi. Buni ijobiy ko'rsatkichlari, istiqbollari juda ham ulkan. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, Koreya Respublikasi, xususan O'zbekiston Respublikasining iqtisodiyotiga katta investitsiya sarmoya kirgizgan mamlakatlarning o'rnida ikkinchi o'rinda turadi. Ya'ni ular hozir mana 30 yildan oshiq vaqt davomida bizning iqtisodiyotimizga kirgan sarmoyasini hajmi 7 milliard dollardan oshib ketdi. 2007 yildan buyon muntazam ravishda o'tkazib kelinayotgan mazkur nufuzli tadbir ko'p tomonlama sheriklikni yanada chuqurlashtirish bilan bog'liq istiqbolli rejalarni muhokama qilish, hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari bo'yicha yangi o'sish nuqtalari, rivojlanish omillarini aniqlash imkonini beradi. Shahnoza Samandarova, Murod Sagrayev, poytaxt. Mamlakatimizda qishloq xo'jaligida mehnat unumdorligini yuksaltirish, mavjud resurslardan samarali foydalanish, innovatsion texnologiyalarni keng qo'llashga alohida e'tibor berilmoqda. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan dekabr oyining 2-chi yakshanbasi qishloq xo'jaligi xodimlari kuni sifatida keng nishonlanadi. Shu munosabat bilan Toshkent Davlat Agrar universitetida bayram tadbiri tashkil etildi. Qishloq xo'jaligi qo'shimcha imkoniyatlarga boy soha. Bozorlarimiz fayzu barakasi, hayotimiz farovonligi ko'p jihatdan unga bog'liq. Toshkent Davlat Agrar universitetida tashkil etilgan tadbirda bu takror-takror e'tirof etildi. Hosil bayramiga uyg'un tarzda nishonlangan tadbir avvalida qishloq xo'jaligi mahsulotlari ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Unda universitet talabalari tomonidan urf-odatlarimiz, milliy liboslarimiz, milliy sport o'yinlari namoyish etildi. Tantanali bayram tadbiri O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Ziyoyevning qishloq xo'jaligi xodimlariga yo'llagan bayram tabrigini o'qib eshittirish bilan boshlandi. Shundan so'ng agrar soha rivojiga o'z hissasini qo'shib kelayotgan bir guruh davlat va jamoat tashkilotlari vakillariga qishloq xo'jaligi fidoyisi ko'krak nishonlari tantanali ravishda topshirildi. Qishloq xo'jaligi xodimlari kuni bilan barcha shu soha fidokorlarini chin qalbimdan tabriklab qolaman. Men ham ko'krak nishoniga
munosib deb topilgan ekanman. Bundan juda ham boshim ko'kka yetdi. O'zim paxta seleksiyasi, urug'chiligi va yetishtirish agrotexnologiyalari ilmiy tadqiqot institutida faoliyat olib boraman. Laboratoriya mudiri sifatida. Bu sohada 13 yildan beri faoliyat olib boradigan bo'lsam, mana shu biz kabi yoshlarga ham mana shunday ko'krak nishonlar munosib deb topilganimiz bizga juda ham bir xursandchilik, ya'ni keyinchalik ham yanada tinmay mehnat qilishimiz uchun bizga munosib sovg'a bo'ldi desak bo'ladi. Joriy yilgi mavsumda yuqori ko'rsatkichlarga erishgan hamda viloyat paxta xirmoniga salmoqli hissa qo'shgan ilg'or fermerlar ham qator nominatsiyalar bilan taqdirlandi. Men Qoraqalpog'istondan keldim. Sanavar Saparbayeva fermer xo'jaligini boshqaraman. Yildi 3 yildan beri dalada ishlayman. Butun umrimni dalaga bag'ishlaganman. Qishloq xo'jalik ishchilarini bunday qilib hech vaqtda taqdirlamagan. Mana bugun hozir shunday quvonchdaman. Yoshlarimdan ko'pisidan motivatsiya olib, yanada o'zimga kuch oldim mana bugun. Eng yosh fermer nominatsiyasi bo'yicha g'olib bo'ldim. Bundan men juda ham xursandman. Yosh bo'lishimga qaramasdan, shunchalik e'tirof etib, shunchalik taqdirlanganimdan juda ham xursandman. Men shu fursatdan foydalanib barcha qishloq xo'jaligi xodimlarini, ustozlarimni, hamkasblarimni mana shu bugungi qishloq xo'jaligi xodimlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bayram tadbiri xushovoz xonandalarining kuy-qo'shiqlari, go'zal va latofatli raqqosalarning raqs chiqishlari bilan ko'tarinki ruhda davom etdi. Vohina Bonu Ashurova, Avaz Xolmominov, Poytaxt. Poytaxtimizda 10 kun davomida an'anaviy asal bayrami mahsulotlari ko'rgazma yarmarkasi o'tkazildi. Unda yurtimizda faoliyat yuritayotgan asal yetishtiruvchilar bilan birga qo'shni davlatlardan ham mehmonlar ishtirok etishdi. Organizm uchun foydali jihatlari bisyor. Mutaxassislar fikricha asal immunitetni oshiradi. Ushbu ko'rgazmada 100 ga yaqin tadbirkorlar va asal yetishtiruvchilar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etishdi. Biz hozir asal yarmarkasiga keldik. Bu yerda 10 xildan oshuv asallarimiz bor. Bular orasida gulchangi, propolis, perga, hamma asallarimizdan bor. Yil davomida yig'iladi, may oyida yig'iladi. Bahorda do'lana gullaganda yig'iladi. Uni biz bolalarga ham, yosh kattalarga ham tavsiya qilamiz. Shamollash, grip yaxshi foydali asal hisoblanadi. Ta'kidlash lozim. An'anaviy tarzda o'tkaziladigan ushbu ko'rgazmaga bu yili qo'shni davlatlardan ham mehmonlar ham tashrif buyurishdi. Ular ham asal mahsulotlarini taqdim etish bilan birga hamkasblar bilan o'zaro tajriba almashdilar. Mutaxassislar fikricha, tog', yantoq, o'rmon asallarining shifobaxshlik xususiyati ko'proq ekan. Ahamiyatlisi ko'rgazmada ishtirok etgan tadbirkorlar o'z mahsulotlarini xorij davlatlariga ham eksport qilishmoqda. 2008 yildan beri shug'ullanaman shu asallar sohasi bilan. Menda 5 xil turdagi asal yetishtiraman. Tog'da har xil joylari bor. O'sha masalan Chotqal tog'lari, Piskom tog'larining yuqori tepalarida, Bo'stonliq tepalarida, o'sha joylarda bo'lgan biz arilarni bu yil cho'lga ham bordi. Cho'lda ham yaxshi asal oldi. Diastazalar juda yuqori chiqdi. Chet ellik mehmonlar ham bor ekan, Arabistondan kelganlar ko'rib, Dubay molda ko'ruvdi deyishdi. Malayziyaga olib ketishadi, Koreyaga olib ketishadi asallarimni. Bilan nimani bilmagan bo'lsam so'rayapman ham. Ular tajriba almashish, ular ham qiziqishyapti. Bugungi kunda ushbu yo'nalishni yanada rivojlantirish maqsadida samarali ishlar bajarilmoqda. Jumladan, soha mutaxassislari ilmiy tadqiqotlar olib borib, xorij tajribasini chuqur o'rganishyapti. Asosiysi, asal bayrami haqiqiy ko'tarinki ruhda o'tdi. 4 xil 5 xil asallarimiz bor. Bizda o'zi asosan zomindagi mashhur asallardan biri oqqurey, yantoq, tog' asali, basilog asallari bilan qatnashamiz. Endi bu asallari o'ziga yarasha har xil o'zining dorivorlik xususiyatlari bor. Bizda eng asosan oqqurey asali bor. Nafas yo'llari, bronxit astma, o'pka nafas yo'llariga, shamollashlarga juda zo'r. Chunki u asalimiz faqat ko'proq zomin hududida bo'ladigan boyagi oqqurey degan o'simlikdan olinadi. Oqqurey guli boyagi 40 cm siyoh rang guli degan o'simlik bo'ladi. 10 kun davom etgan asal bayrami ko'rgazma yarmarkasida tarmoqqa doir texnik ishlanmalar va uskunalar ko'rgazmasi ham tashkil etildi. Bir so'z bilan aytganda, barchani bir joyga jam qilgan ko'rgazma tadbirkorlar uchun yangi bozorlarga chiqish uchun zamin yaratdi. Rustam Rustamov, Avaz Xolmominov, Poytaxt. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Milliy antidoping agentligi tomonidan brifing o'tkazildi. Unda O'zbekiston 2030 strategiyasi bo'yicha amalga oshirilgan ishlar va kelgusidagi rejalar bo'yicha ma'lumot berildi. Milliy antidoping agentligi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining
2023 yıl 11 sentyabrdagi O'zbekiston 2030 strategiyasini 2023 yilda sifatli va o'z vaqtida amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda belgilangan topshiriqlar ijrosini ta'minlash borasida amalga oshirish lozim bo'lgan ustuvor vazifalar belgilandi va yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Unga ko'ra, Butunjahon antidoping agentligining antidoping elektron ta'limi platformasida 7 o'quv dasturlari o'zbek tiliga tarjima qilindi. Mazkur o'quv dasturlari barcha sportchilar, shu jumladan o'zbek sportchilarining ham xalqaro musobaqalarda qatnashishlari uchun majburiy shart qilib qo'yilgan antidoping sohasidagi bilimlarni belgilash va sertifikat berishni o'z ichiga oladi. Bugunga qadar ushbu dasturni yakunlab, sertifikatga ega bo'lgan o'zbek sportchilar soni 700 nafarga yetdi. Sportda doping qo'llanishining oldini olish, sportchilar va sport sohasidagi mutaxassislarga antidoping qoidalarini o'rgatish, terapevtik istisnolar, sportda taqiqlangan moddalar va usullar bilan atroflicha tanishtirish hamda mamlakatda samarali doping nazoratini amalga oshirish borasida malaka oshirish kurslari tashkil qilindi. Mazkur kurslar orqali joriy yilda jami 1,5 ming nafarga yaqin respublikamiz mutaxassislari o'qib sertifikatlarga ega bo'lishdi. Markaziy Osiyo mintaqaviy antidoping tashkiloti Radoga hamda Litva antidoping agentligi bilan hamkorlikda o'zbekistonlik mutaxassislar uchun sportda taqiqlangan moddalar va usullardan terapevtik istisnolar tarzida foydalanish borasida xalqaro ekspertlar ishtirokida onlayn webinar tashkil etildi. Mazkur webinarda respublikamizda faoliyat olib borayotgan 452 nafarga yaqin sport shifokorlari va murabbiylarning ishtiroki qamrab olindi. 2023 yil insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili doirasida agentlik tomonidan bir qator o'quv qo'llanmalar va dasturlar ishlab chiqildi. Xususan sportda taqiqlangan moddalardan terapevtik istisnolar tarzida foydalanish asosiy shartlar va mezonlar, sportchining biologik pasporti, ADMS tizimida ma'lumotlarni joylashtirish, yillik test ro'yxatiga kiritilgan sportchilar uchun dastur, sportda taqiqlangan moddalardan terapevtik maqsadda foydalanish, doping nazorati, doping va uning sportchi salomatligiga ta'siri va boshqa o'quv uslubiy qo'llanmalar yaratildi va nashr etildi. Poytaxt ko'chalarida jamoat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikning oldini olish, yo'l transport tizimini tartibga solish maqsadida bir qator reyd tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Bugun shahar ko'chalarida haydovchilarning yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga amal qilmagan holda avtotransport vositalarini boshqarayotgani aholini tashvishga qo'yayotgan asosiy masalalardan biri desak xato bo'lmaydi. Poytaxtimizning Yashnobod tumani aviasozlar bozori qarshisi. Haydovchilar to'xtash mumkin bo'lmagan hududga shaxsiy avtomobilni qo'yib ketishgan. Garchi bu hududda maxsus yo'l belgisi o'rnatilgan bo'lsa-da, yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan avtomashina egalari chaqirtirilib, ularga nisbatan bu gal ogohlantirish berildi. Bozor kirishni olib qo'ygansiz, xo'p. Mashinangiz olasiz, hozir belgilangan joyga qo'yib qo'yasiz, xo'p. Sizga biz chora ko'rmadik, kechirdik bu safar. Tushundingizmi? Oling. Haydovchilarning harakat xavfsizligi qoidalariga yanada qat'iyroq amal qilgan holda avtotransport vositalarini boshqarishlari eng to'g'ri yo'l. Yo'llarda, chorrahalarda birgina o'ylamay qilingan qaror yoki harakat xavfsizligi qoidalarini mensimaslik ayanchli holatlarni keltirib chiqarishi hech kimga sir emas. Buning isbotini esa aviasozlar ko'chasida ikkita avtomashina ishtirokidagi yo'l transport hodisasi orqali ham ko'rish mumkin. Siz ikkinchi qadamni burilaman deyapsiz, mumkin emas. Ham o'zingiz aytasizki, o'z gapingizdan ishora chiroq yoqmadim deyapsiz. Yaxshi emas bu, yoqmasligingiz. Buni yoqishdan maqsad orqada ketayotgan haydovchi ko'rish kerak, haqiqatan yo'nalishni o'zgartirayotganingizni. Ikkinchi qadam burilgansiz. Damasam motor tutdi. Tasvirga olish jarayonida Chilonzor tumani Katta Xirmontepa ko'chasida Matiz rusumli avtomashinaning davlat raqamini bekitib harakatlanib kelayotganiga guvoh bo'ldik. Yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan avtomobil to'xtatilib, haydovchining qoida buzarligi uchun chora ko'rildi. Hurmatli haydovchimiz tomonidan avtomashina boshqarish jarayonida orqa davlat raqamlarini o'rta, ya'ni 6 raqam yo'q bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Nima maqsadi yo'qgan desiz? Tashovaradi, rasmga olib. O'shalar rasmga olib. Qachon rasmga olishganmisiz? Olishgan. Siz yurganingizda rasmga olishadimi ular? Yo'q, yur esimdan chiqib qoldi doimda. Demak, bu birinchi emas. Ko'p marta siz davlat raqamini bekitib yurasiz. Ha, yopaman, okay. Bizdan ikki to'xtaganda, bozorga borganda yopaman. Har doim. Har doim. Sizga nisbatan chora ko'riladi, transport vositasini saqlash uchun jarimaga boriladi. Albatta, reyd tadbirlardan ko'zlangan maqsad kimgadir jarima solish emas, balki xatodan to'g'ri xulosa chiqarib, yo'llarda harakatlanish qoidalariga amal qilishni ta'minlashdir. Shahzod Sultonov, Aziz Rayimboyev, Poytaxt. Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari tashabbusi bilan vatan ostonasi shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar tashkil etildi. Unda shoirlar va el suygan san'atkorlar, chegara oldi hududlarda istiqomat qiluvchi aholi hamda harbiylarning oila a'zolari ishtirok etishdi.
Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari va Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi o'rtasidagi istiqbolli kelishuvga asosan chegara oldi hududlarida vatan ostonasi shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar tashkil etilmoqda. Jumladan Sirdaryo viloyatining Yangiyer shahrida tashkil etilgan tadbirda ilmiy unvonga ega ma'ruzachilar, el suygan san'atkorlar, shoirlar, chegara oldi aholi vakillari hamda harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari ishtirok etishdi. Tadbirda tinchlikning qadriga yetish, shuningdek, shukronalik hissi bilan yashash kerakligi xususida to'xtalib o'tishdi. San'atkorlar esa o'zlarining repertuarlari dan namunalar ijro etib, yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat ulashishdi. Tadbirning ochiq osmon ostida davom etgan qismida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari tomonidan himoya va hujumda amalga oshiriluvchi jangovar chiqishlar namoyish etildi. Kunning ikkinchi yarmida ma'naviyat karvonining manzili Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari vzvodi bo'ldi. Unda ham harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari ishtiroki ta'minlanib, davra suhbati davomida kitob sovg'a qilamiz aksiyasi doirasida 400 dan ortiq turli badiiy kitoblar sovg'a qilindi. Respublika ma'naviyat ma'rifat markazi bilan Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari qo'mondonligi o'rtasida mana respublikamizda barcha hududlarda chekka eng olis chegara hududidagi qishloq aholisi, yoshlar, harbiylar o'rtasida vatan ostonasida festival o'tkazib kelinyapti. Festivalni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlarda vatanparvarlik, yurtga sadoqat, yurtga muhabbat tuyg'ularini yanada kuchaytirish hamda yoshlarni g'oyaviy xurujlardan himoya qilish hamda aholi yoshlar o'rtasida bugungi tinch va farovon hayotimizga shukronalik hissini oshirish maqsad qilib olingan. Shuningdek, Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani chegara oldi aholi vakillari bilan o'tkazilgan vatanparvarlik tadbiri ham o'zgacha ruhda tashkil etildi. Unda so'z olganlar davlat chegarasining yaxlsizligi yurt istiqboli uchun nechog'lik muhim ekanligi hamda vatan tinchligi uchun har bir fuqaro birdek mas'ul ekanligi xususida to'xtalib o'tishdi. Bu kabi tadbirlar harbiylar va aholi vakillarini bir maqsad sari, ya'ni vatan tinchligi uchun birlashtirishi shubhasizdir. Dasturimizda sport xabarlari. Qozog'istonning Almaty shahrida stol tennisi bo'yicha o'tkazilgan Qozog'iston jamoaviy ochiq chempionati 5-chi ligasi final bosqichida mamlakatimiz vakillari birinchi o'rinni egalladi. 19 ta jamoa ishtirok etgan ligada yurtimiz sharafini Farg'ona viloyatining Dalina jamoasi himoya qildi va g'oliblikka erishdi. Endi jamoamiz ochiq chempionatning 4-chi ligasida ishtirok etadi. Ot sporti bo'yicha Global Tour xalqaro turnirida kuchlilar saralanib olindi. Mamlakatimizda barcha sport turlari qatori ot sportiga ham keng e'tibor qaratilmoqda. O'tgan yillar davomida chavandozlarimiz qator xalqaro turnirlar, jahon kubogi bosqichlarida yuqori natijalarni qo'lga kiritib kelmoqda. Yilning so'nggi musobaqasi Global Tourning 10-chi bosqich bellashuvlari ancha keskin va murosasiz kechdi. Kattalar o'rtasida o'tkazilgan bahslarda bu safar Bekzod Tuyakbayevga teng keladigan raqiblar topilmadi. Bekzod Tuyakbayev balandligi 125 sm to'siqlardan ot sakratishda barcha raqiblarini mag'lub etgan holda shohsupaning eng yuqori pog'onasidan joy oldi. Jamoalar o'rtasida esa Toshkent shahri terma jamoasi a'zolariga teng keladigan raqiblar topilmadi. Shuningdek, yakkaliklar bellashuvlarida 4 nafar sportchi shohsupaga ko'tarildi. Eslatib o'tamiz, musobaqa g'oliblari 2024-yil o'tkaziladigan Jahon Kubogi bellashuvlarida yurtimiz sharafini himoya qilishadi. Toshkentda qilichbozlik bo'yicha tashkil etilgan xalqaro musobaqaning g'oliblari ma'lum bo'ldi. Poytaxtimizda qilichbozlikning rapi raqamda shpaga yo'nalishlar bo'yicha o'tkazilgan xalqaro turniri yakunlandi. Musobaqada qo'shni respublikalardan ham mahoratli qilichbozlar o'z imkoniyatlarini hakamlar ko'rigidan o'tkazib olishdi. Yakkaliklar dasturida 5 nafar terma jamoa a'zolari shohsupaga ko'tarildi. Bundan tashqari o'smirlar hamda yoshlar o'rtasida o'tkazilgan jamoaviy bahslarda Navoiy viloyati terma jamoasi a'zolariga teng keladigan raqiblar topilmadi. Ta'kidlash joiz, musobaqa g'oliblari 2024-yilgi xalqaro turnirlarda yurtimiz sharafini himoya qilishadi. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yana efir orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.